Qara, qara qancha mo'jizalar bor. Kimlar jonini berishga tayyor? Ojizlarga keng dunyo ham tor. Allohni sev. Arz aytma menga. Ko'zlaring so'q. Nima kam senga? Tez gaplaring botar misli o'q. Bir oyoqlar yarim ko'ngli to'q. Hatto rozi juft oyog'i yo'q. Allohni sev. Arz aytma menga. Oyog'ing bo'l. Nima kam senga? Qo'l orqangda o'zingcha to'ra. Gerdaymasdan yo'qdan hol so'ra. G'aribmisan shunchalar jo'ra. Allohni sev. Arz aytma menga. O'ylaring so'q. Nima kam senga? Tiling burro shoir xijolat, so'zing xanjar har qanday holat, dili yo'qlar qilar kutoqat. Allohni sev. Arz aytma menga. Tiling burro, nima kam senga? Shukr qilgin, shukr qilgin, tavba qil nodon, sajda qilgin, toboshing omon. Bugun borsan, ertachi gumon. Allohni sev. Arz aytma menga. Endi aytchi, nima kam senga? Kimlar oshiq yorsizga tolmas, kimlar ojiz aliyor bitolmas, kimlar g'arib yorga yetolmas. Allohni sev. Arz aytma menga. Yoningda yor, nima kam senga? Farishtadek o'g'il qizing bor, ular uchun joning ham tayyor, ruhing ketgach qolar ising bor. Allohni sev. Arz aytma menga. Farzanding bor, nima kam senga? Qayon cho'zsang uzun qo'llaring, qancha imkon ochiq yo'llaring, qahratonda yashnar gullaring. Shukur qilgin, nolima menga. O'z yurting bor, nima kam senga? Boshing yomon, shukur qilishimga.